Arzonlab ketdi-ku mashina bozor. Kecha qimmat edi, bugun bo'ldi xor. 200 dollarni oy oy beraman. 24 oyda qancha to'layman? Boshida 50 million kelishuv zo'r edi. Orzularim katta, niyatim to'g'ri edi. Hisoblasam, 5000 dollardan ham oshar. Bozorga qarasam, yuragimni ezar. Narx hayot sinoving ko'p ekan. Bir qarasang foyda, bir qarasang ziyon ekan. Mehnat qilib olganing qadrsiz bo'lsa ham, bosh egma, yuraver, yo'ling uzun hali, ukam. Hayot sinoving ko'p ekan. Bir qarasang foyda, bir qarasang ziyon ekan. Mehnat qilib olganing qadrsiz bo'lsa ham, bosh egma, yuraver, yo'ling uzun hali, ukam. Крутой mashinalar ko'chani to'ldirdi. Eski narxlarni asta sekin sindirdi. Kecha 5000 bo'lgan, bugun 3000 bo'ldi. Bozor degan narsa yana o'zgarib qoldi. To'lov qog'ozlari qo'limda turadi. Har oy kelgan sana yurakni uradi. Lekin taslim bo'lmayman, niyat katta hali. Bugungi zarar ertaga bo'lar foydali.